Jahlni jilovlash nimaligini bilish kerak. Bu o'ta ketgan vahshiylikka borish, bu uni rahbarni qaysidir yo'llar bilan amalga o'tirib qolgan deb o'ylayman. Nimaga desa, qanday bo'lgan sharoitda ham ichki ishlar idorasini xodimi o'zini ushlashni bilish kerak. Biz, masalan, bunaqa o'zidan ketib qolgan rahbarlarni aslo kechirmaymiz. Har bir bo'lgan yig'ilishda vazir, vazirlik rahbariyati, viloyat ichki ishlar boshqarmani boshliqlari shu narsani talab qiladi: u jahlingga erk berma, jahlingni jilovla, odamlarni oldin eshit yaxshilab. Qo'lingni ko'tarsang, boshqa narsa qilsang, bizaga jahl qilib o'zini osib qo'yganlar ham bo'lgan. Shuning uchun asosiy anaqa, yigitlar, qizlarimiz, eshitinglar, insonlarga nisbatan mehr muhabbat degan narsa hammasi mamlakatimizda bo'lishi shart. Siz bilan biza faqat qamalish uchun yaratilmaganmiz. Tarbiyalash masalasida insonlarga g'amxo'rlik qilish, ularga yordam berish uchun ichki ishlar idoralari xodimlari bor. Shu narsa hech qachon esimizdan chiqmasin. Lekin inson bo'lmaydiganni, odam bo'lmaydiganni yarasha qonun bo'yicha jazosini berishimiz shart. Shuning uchun bizda har xil odamlar ham bo'lgan, hozir ham uchrab turadi bitta yarimta.